darsimizda IELTS Reading strategiyalarini ko'rib chiqamiz va bugungi darsimizda Cambridge 16 birinchi test Passage 1 Why we need to protect polar bears demak passage ya'ni tekstini ko'rib chiqishga harakat qilamiz va bu video o'zbek tilida olinganligining sababi listening readingni boshlaydigan o'quvchilar, studentlar, IELTS tayyorlanuvchilar orasida vocabulary'ning kamligi va asosan tekstning hamma narsaning ingliz tilida bo'lganligi va kontekst yo'qligi natijasida javoblar bo'lib turib javoblarga tushunmasligi o'quvchilarning tushunmasligi sababli bu videoni o'zbek tilida olishga qaror qildik va bu qismda biz IELTS readingda qanaqa strategiyalarni qo'llagan holda yuqori natijalarga erishish mumkin ekanligi haqida gaplashib o'tamiz. Demak, IELTS reading o'zimiz boshlang'ich ma'lumotni oladigan bo'lsak, qancha savol, uchta passage, more than dozen question types, and you have to develop your unique approach for every single question type. And without doing it, you will have a little chance of getting 40 out of 40 correct answers out of 40 questions. And what you have to do here is develop your certain skills on each question type. Ko'pchilik o'quvchilar so'rashadi, time management bilan muammom bor, qanaqa qilib rivojlantirsam bo'ladi. Bunga time managementda bo'ladigan muammoingizning asosiy sabablaridan biri bu sizning har bir reading bo'yicha skilllaringizni, har bir reading savollari bo'yicha o'zingizning strategiyangizni ishlab chiqa olmaganligingiz. Bundan tashqari strategiya bo'lib turishi bilanoq o'sha strategiya ichida masalan tasavvur qiling, har bitta strategiyada ma'lum bir steplar, ma'lum bir qadamlar belgilangan bo'ladi va qadamlarni optimallashtirilmaganligi asosiy sabab hisoblanadi. Masalan, 7 minutlik vaqt ketkazadigan narsaga 4 minutlik vaqt ketkazish mumkin va shuni ham optimallashtirish hisobiga vaqtdan tejash orqali 1 soat davomida 3 passageni ulgurish mumkin bo'ladi. Keling endi hozir qanaqa strategiyalar borligi haqida gaplashib ko'ramiz. Demak, bu qismda asosiy strategiyalardan biri ko'pchilik ishlatadi, chunki ko'pchilikda vocabulary bilan muammo bor. Faqatgina synonyms and just the same words. Faqatgina sinonimlar va o'sha so'zni o'zini topish orqaligina topishga harakat qilishadi va shu strategiyani ishlatishga harakat qilib ko'ramiz va bu qismda biz true false not given questionlardan boshlaymiz. True false not given questions, and in true false not given questions we have here 7 questions, and what we have to do here is we have to do analysis of questions. Bu qismda biz har bir savolni o'qib chiqqan holda har bir savolni tushunib va bu savollarni analiz qilishimiz kerak bo'ladi va keling birgalikda boshlaymiz. True false not given questions here the simplest questions that we have like for our IELTS writing. So IELTS reading demek bu qismda biz true is true, like the information should be the same. False is information should be incorrect and not given information shouldn't be given in this test. Xo'p, demak birgalikda o'qishni boshlaymiz. Polar bears suffer from various health problems due to the build-up of fat under their skin. Demak bu qismda polar bears, demak bu qismda eslatib o'tishimiz kerakki, har bir so'zdagi keywordni topayotganingizda siz har bir narsani ustiga chizmasligingiz kerak. Masalan, ko'pchilik o'quvchilar, men ko'rsatib beraman, masalan bu yerda tekst bo'ladigan bo'lsa, har bir narsani ustiga chizib qo'yishganligi natijasida, har bir narsani circle qilib tashlashganligi natijasida, demak, circle qilishdan yoki chizishdan, tagiga underline qilishdan sabab nima? O'sha maqsad nima maqsadda qilinadi degan savolga asosiy javobimiz bu nima bo'lishi kerak? Chunki bu qismda o'quvchi o'sha savolga, o'sha underline yoki circle qilingan so'zga fokus berish bu kerak bo'ladi. Agar hamma narsani circle yoki underline qilib tashlaydigan bo'lsangiz, fokusni bo'lib tashlagan bo'lasiz. Demak, it just cancels out your like activity. It just cancels out your efforts. Demak, barcha qilgan ishlaringizni cancel out qilib yuboradi. O'zbek tilida qanaqaligini bilmayman-ku. Chippaga chiqaradi, mana shunaqa qiladi. Shuning uchun ham kerakli so'zlarni olishga harakat qilishingiz kerak va kerakli so'zlarni olish ko'p o'quvchilar so'rashadi. Qanaqa qilib kerakli so'zlarni topa olaman? Bu o'zidan o'zi paydo bo'lib qolmaydi. Uni o'qituvchi o'rgata olmaydi. Buni siz nima qilishingiz kerak? Xato qilish orqali iteration, demak kichik o'zgarishlar orqali, kichik rivojlanishlar orqali bu strukturani, bu skillni rivojlantirishingiz mumkin bo'ladi. Masalan, birinchi kuni xato qilib 7 tadan 4 ta topadigan bo'lsangiz, keyingi safar 5 ta bo'ladi, keyingi safar 6 ta va kichik rivojlanishlar orqali tinkering in the strategy. Demak, kichik o'zgarishlar, tinkering nima degani endi u? Kichik o'zgarishlar kiritish orqaligina siz
o'z strategiyangizni polishing their strategy, demak polish qilib borishingiz va shu orqaligina siz reytingda yaxshi natijalarga erishishingiz mumkin bo'ladi. Taxmin masalan sizga analog keltirsam, masalan tasavvur qiling, sizda olmos bor va olmoslar o'zingiz bilganingizdek boshlanishda polish qilinmagan bo'ladi va juda ham toshga o'xshaydi va kichik qadamma-qadam sekinlik bilan polish qilib boshlaganingiz sari, ya'ni sayqallab borganingiz sari u olmosga aylanadi. Bu reading ham barcha skilllar ham barcha skilllar qatori reading ham xuddi shunaqa hisoblanadi. Birdaniga overnight success bo'lishi mumkin emas. Overnight success bo'lmaydi u. Hech qachon. Shuning uchun ham siz bu qismda o'zingizning skillaringizni qadam-qadam rivojlantirishga harakat qilishingiz kerak. Demak, bo'ldi, gapirishni to'xtatamiz. Let's just stop this empty talk. Let's just get to the work. So, let's just start doing the real thing. Xo'p, demak bu qismda polar bears suffer from various health problems. Demak, bu qismda asosiy muhim various health problems due to sababli build up of fat under their skin. Build up of fat. Demak, bu qismda o'sha yog'ni ko'payib ketishi natijasida bu yerda sog'ligi bilan muammolar bo'lar ekan. Demak, bu qismda qilishimiz kerak bo'lgan ish tekstga qaytamiz va o'qishni va scan va skim qilishni boshlaymiz. Demak, o'sha mashhur scanning va skimming qilishni hozir urinib ko'ramiz. Demak, scanning va skimming deganda siz o'sha tekstdagi barcha ma'lumotlarga e'tibor qaratmasdan turib, faqatgina o'zingiz belgilab olgan, to'g'ri belgilab olgan so'zlarni topishga harakat qilishingiz kerak. Demak, bu qismda due to sababli so'zi berilgan edi, lekin bu qismda sababli muhim emas. Bizda fat muhim va health problems muhim. Demak, bu qismda biz sog'lik bilan muammolarni va semizlik bilan bo'lgan bog'liq so'zlarni ko'rishimiz kerak bo'ladi. Qani ketdik. Xo'p, bu qismda ko'rganingizdek, bu qismda 11 centimeters of fat underneath their skin. Demak, bu qismda keldi. Demak, bu asosiy ma'lumotlarimiz boshlandi. Demak, mavzu, demak, javobimiz shunga yaqin bo'ladi. 11 centimeters of fat underneath their skin. Humans with comparative levels of adipose tissue. Demak, adipose tissue taxmin qilishimiz mumkin. Bu qismda bu fat tissue degani would be considered obese and would likely to suffer from diabetes and heart disease. Demak, odamlarda muammo bor deyishibdi. Yet the polar bear experienced no such consequences yet. Demak, bu qismda asosiy keywordimiz. Ammo, demak, bu qismda hali ham. Demak, present perfectga keladigan hali ham so'z emas bu. Yet bu but, however so'zining sinonim hisoblanadi. Shuning uchun ham boshlanishda kelgan. The polar bear experiences no such consequences. Demak, bunaqa hech qanaqa oqibatlarni o'zida ko'rmas ekan. Demak, bu qismda savolimizga javob false bo'ladi. Chunki savolimizda berilgan ma'lumotda bular polar bears o'sha fat sababli muammolar bo'ladi deyishgandi, lekin bu tekstda muammolar bo'lmaydi deyishdi. Shuning uchun ham bu qismda false javobini olamiz va bu qismda e'tibor berishingiz kerak bo'lgan yana bir taktika, yana bir strategiya bu. Demak, siz har bir so'zni javobni topganingizda, har bir savolga javobni topganingizda shu orqali, shu kabi men bu qismga yozib olay. Shu kabi har bir savolga javobingizni qayerdan topganingizni va qaysi so'z javob ekanligini belgilab ketishingiz kerak bo'ladi va bu nimaga sizga kerak degan savolni o'zingizga berishingiz mumkin. Tasavvur qiling, by miracle you just finished your reading like in 50 minutes. 50 daqiqada tugatdingiz va bu 50 daqiqadan so'ng 10 daqiqada nima qilishingiz mumkin? Bu daqiqada, demak 10 daqiqada siz savollaringizga javoblarni yana bir bor tekshirib chiqishga harakat qilasiz. Lekin eslatib o'tishim kerak, ikkinchi passajdan oxiriga borganingizda birinchi passaj umuman esingizda bo'lmaydi. Uchinchi passaj tugatganingizda birinchi passaj yangi tekstdek ko'rinadi. Siz umuman qilganingizda yoki birorta savolni topganingizda eslolmaysiz. Shuning uchun ham agar savollarga topgan javoblaringizni qayerdan topganingizni, qaysi so'z ekanligini shu shaklda belgilab ketsangiz, yet the polar bear experiences no such consequences belgilab ketsangiz, bu o'zingiz uchun savollaringizga javoblarni yana bir bor tekshirib olishda yordam berishini o'zingiz tajribangizda ko'rishingiz mumkin. O'zingiz buni practice qilib ko'ring uyda. Agar ishlasa, yaxshi, ishlamasa, you can just drop this tip. You just don't have to obey this thing. So let's just move on. İkinci savolimizga o'tamiz va ikkinchi savolimizda bu qismda the study done by Liu and his colleagues compare different groups of polar bears. Xo'p, demak bu qismda
Liu. Demak, bu oddiy. Demak, Liu so'zini topishimiz oson, juda ham. Demak, ismni topishimiz oson bo'ladi. Shuning uchun ham bu unchalik kuchli ahamiyatga ega bo'lgan keyword hisoblanmaydi. Bu qismda compared keyword, different groups of polar bears keyword. Demak, bu qismda polar ayiqlarni turli xil guruhlarini compare, ya'ni taqqoslaganligini ko'rishimiz kerak bo'ladi. Shuni topishga harakat qilishimiz kerak. Demak, tekstga qaytamiz va yana boshlashni o'sha demak, tekstimizni o'qishga harakat qilamiz. Xo'p, demak, boshlaymiz. Demak, bu qismda chiqdi. Keywordimiz a 2014 study by Shi Ping Liu and colleagues shed light on this mystery. Demak, bu qismda shed lights. Demak, bu yashiringan vaziyatga. They compare the genetic structure of polar bears. Xo'p, demak, compare so'zi berilgan edi. Bu keywordimiz hisoblanadi. The genetic structure of polar bears with that of their closest relatives from a warmer climate, the brown bears. Demak, bu qismda polar bears and brown bears. Xo'p, o'zingiz ko'rganingizdek, javobda bizda tekstda demak, comparison brown bears va polar bears orasida bo'lganligini ko'rsatishdi. Shuning uchun ham bu javobimiz ham demak false bo'lar ekan, chunki tekstda savolingizda polar bears va different groups of polar bears deyishganda, demak different groups har xil guruhlari xato javob bo'ladi. Xo'p, the answer is false because as you see the structure, the text is saying it's different groups of polar bears. Like the question is saying the different groups of polar bears and the text is saying polar bears and brown bears. Demak, keyingi 3-chi savolga o'tamiz. Liu and his colleagues were the first researchers. So demak, the first researchers to compare polar bears and brown bears genetically. Demak, bu qismda ayiqlarni, bu ikki xil turdagi ayiqlarni genetik jihatdan tekshirgan birinchi tadqiqotchilar edi. Demak, bu savolni javobni topishga harakat qilamiz. Xo'p, okay, let's just read. Okay, polar bears may be foreign birds, study more than Okay. Okay. Xo'p, demak, bu qismda o'zingiz ko'rganingizdek ikkinchi paragrafni tugatdik, lekin yo'qda javob yo'q. Demak, bu qismda we have a risk of having not given. It's just really a risky thing. Chunki bu qismda o'zingiz ko'rishingiz kerak. Asosan bizda not given shaklidagi javob kelganda ko'pchilik o'quvchilarda tekstni oxirigacha, masalan, tekstni oxirigacha bo'ladigan har bitta ma'lumotni o'qish va javobni topa olmaslik va undan keyin frustration bo'ladi. Demak, o'tib ketdim, adashib ketdim bo'ladi. Undan keyin vaqtlarini yo'qotib qo'yishadi. Shuning uchun ham men qo'shimcha beradigan tavsiyam bu ikkita savolni birdaniga o'qish kerak. Demak, agar siz 1 va 2 ni birga o'qisangiz, masalan, tasavvur qiling, birinchi tekstimizga qaytamiz. Demak, bu savolimiz ikkinchi savolimiz edi. Question number 2. Tasavvur qiling, birinchi va ikkinchi tekstga savolga javobni topayotganingizda, birinchisini o'tkazib o'tsangiz ham, agar ikkinchisini topa olsangiz, demak o'zingizda xo'p, demak, buni aytmabman. Readingda ba'zi bir savol turlari tartibda keladi. They follow the order. So ular tartibda kelish qoidasi bor. Masalan, question 1, question 2, question 3, question 4, question 5 tartibda kelishadi. Shuning uchun ham bu qismda biz bu qoidani o'zimizga yordam sifatida ishlatishimiz mumkin bo'ladi. Qanaqa qilib yordam sifatida ishlatamiz? Bu qismda biz nima qilishimiz kerak? Savollarni ikkitasini birga o'qib olsak, birinchisini o'tkazib o'rgan taqdirimizda ham ikkinchisini topishimiz mumkin bo'ladi. Qanaqa qilib topamiz? Ikkinchisini topsak, masalan, tushunamiz. Demak, birinchisini o'tkazib o'raman. Demak, orqaga qaytib, birinchisini topib olishimiz mumkin bo'ladi. Yoki masalan, bu qismda agar birinchisini topishingiz bilanoq ikkinchi va uchinchi savolni o'qishingiz kerak bo'ladi, chunki ikkinchi savol not given bo'lib qolishi mumkin. Shuning uchun ham bu o'zingizni riskni oldini olish maqsadida ikkita savolni o'qiganingiz maqsadga muvofiqroq bo'ladi. Demak, 4-chi qismni o'qiymiz. Agar 4-chi savolda javobni topib olsak, demak 3-chi savol taxminan not given bo'ladi. Polar bears are able to control their levels of bad cholesterol by genetic means. Xo'p, demak, bu ayiqlar o'zini bad xolesterol darajasini
genetik yo'nalishlar orqali, sposoblar orqali, vositalar orqali o'zgartira olar emas, balki control. Xo'p, demak, kontrol qila olar ekan. Xo'p, eshitamiz, demak, ko'ramiz. Demak, bu qismda o'qigandik esa siz, the Liu and his colleagues found that polar bears had a gene known as this. It's not important for us. It's muhim emas. Which reduces levels of low density, a form of bad cholesterol. Demak, o'zingiz ko'rganingizdek, bu a form of bad cholesterol, ya'ni yomon xolesterin turi hisoblangan low density lipoproteins. Demak, bu shu narsani polar bears reduces. Demak, o'lishlarda bu levelni tushira oladigan gen bor ekan. Demak, savolimizga javob shu edi va question 4. Demak, o'zingiz ko'rganingizdek 1, 2, 4. Demak, 3imiz not given bo'ladi. Shuning uchun ham 3ni not given, 3 is not given, and 4 is are able to control. Demak, pasaytirish kontrol bilan, ya'ni control boshqarish bilan teng. Demak, ular yaqin. Demak, pasaytira olasizmi, u degani boshqarasiz degani. Shuning uchun ham bu qismda the answer is true. So our answer will be true. Keyingi savollarimiz 5 polar bears are able to survive for about 6 months without food. Demak, bu qismda 6 months without food and survive. Demak, bu qismda survive degan omon qolish, 6 oy davomida ovqatsiz. Demak, 5-savolni o'qidik va keyingi 6-savolni o'qishimiz kerak bo'ladi. Chunki ikkita savolni birgalikda o'qishimiz kerak. It was found that bones of female polar bears were very weak females when they came out of their dens. U yasadan chiqib kelganda bo'lsa kerak. Okay, in the spring. So let's just see. Xo'p, tekstga qaytamiz va bu savolni o'qishni boshlaymiz. Xo'p, demak, bu qismda birgalikda o'qiymiz. The genome of polar bear may also provide the solution for another condition, one that particularly affects our older generation, osteoporosis. This is a disease where bones, xo'p, demak, bu qismda bone keyword keldi. Demak, shu qismda javobimizni topishimiz ehtimoli katta. Show reduced density, usually caused by insufficient exercise, reduced calcium intake or food starvation. Bone tissue is constantly being remodeled, meaning that bone is added or removed depending on nutrition availability and the stress that the bone is under. Female polar bears, however, undergo extreme conditions during their every pregnancy. Once autumn comes around, these females will dig maternity dens, keyword in the snow, will remain there throughout winter, both before and after the birth of their cubs. This process results in about 6 months of fasting. Demak, 6 months 6 oy davom etayotgan fasting. Demak, fasting o'qisida ovqat yemaslik, parhez. Where the female bears have to keep themselves and their cubs alive, depleting their own calcium and calorie reserves. Despite this, their bones remain strong and dense. Demak, bu qismda ikkala savolimizga ham javob topishga muvaffaq bo'ldik. Keep themselves and their cubs alive. Demak, o'zlarini va o'zini cubs, ya'ni o'lmagan holda. Xo'p, demak, bu qismda question number 5 and question number 4. Question number 6, I mean. Xo'p, demak, bu qismda demak savolimizda berilgan edi. Savolimizga qaytishimiz kerak. Demak, female polar bears are able to survive for about 6 months without food. Demak, o'zini bolasini ham omon qoldirar ekan. Shuning uchun ham javobimiz true bo'ladi. Va found that bones of female polar bears were very weak. So, demak, javobimizda esa bu qismda berilgan ishlatilgan so'zlar dense and strong. Demak, dense juda ham zich va strong kuchli bo'lganligini ko'rishimiz mumkin. Shuning uchun ham javobimiz very weak. No, it was strong, so that's why it's false. And the last question is, the polar bear's mechanism for increasing bone density could also be used by people one day. Demak, in the future, odamlar ham ishlatib olishi mumkin ekan. Demak, search qilishni boshlaymiz. Keyingi paragrafga o'tamiz. Xo'p, physiologist Alandra. Xo'p, demak, bu qismda ovoz chiqarmasdan o'qib ko'raychi, chunki sizlarning g'ashingizga keltirishi mumkin bu narsa. If the mechanism of bone remodeling in polar bears can be understood, many bedridden humans and even astronauts
could potentially benefit. So could benefit potentially means, well, it's possible that in the future we can also use it. So the answer is going to be, hop, javobimiz bu qismda could also be used. Demak bu qismda could turibdi, also be used. People one day potentially also be used. Of course it can be used. That's why it will be true. Demak bu qismda shu qismda savollarimizga yakun yasaymiz. Bu ham test formatida olingan video edi. Menimcha tekstimiz ko'rinmay qoldi. Agar muammolar bo'ladigan bo'lsa, iltimos izohlarda qoldiring va o'zimiz ham bu feedback uchun sizlar bilan aloqaga chiqamiz. Shu qismgacha yetib kelgan bo'lsangiz, videoni ko'rganingiz uchun katta rahmat. Sizni keyingi videolarda kutib qolamiz.